Wow, nem te trolices. Pula blar, buquezlar. Наконец-то без елвозмес. Мах, брат, ужин. Келепмен, деда? Hozir qaytaman, jonim. Balog'at yoshi yetish davrida tanangiz katta miqdorda jinsiy gormonlar ishlab chiqara boshlaydi. Bunda o'zgarishning natijalaridan biri bu jinsiy hayotga ko'proq qiziqish va intilish. Ba'zida o'smirlar jinsiy a'zolarini tegib jinsiy lazzatlanadi va shu bilan birga stress va jinsiy zo'riqishdan xalos bo'lishadi. Buning nomi masturbatsiya. Bu ish o'g'il va qizlar orasida ham juda keng tarqalgan. Agar siz ham bu ishni qilsangiz, uyatmang. Bu mutlaqo normal. Agar qilmasangiz ham normal hisoblanadi. Lekin eng asosiysi bu ish har doim shaxsiy ravishda amalga oshirilishi kerak. Lekin masturbatsiya zararli degan chola domlalarning gapiga ishonmang. Masturbatsiya tanangizga hech qanday zarar yetkaza olmaydi. Spermangiz tugab qolmaydi. Jinsiy aloqangiz uzilib tushmaydi. Qo'lingizda soch o'smaydi. Aqldan ozmaysiz. Kör bo'lib qolmaysiz. Qizlar, homilador bo'lib qolmaysiz va hayz davringizga hech narsa bo'lmaydi. Yigitlar, erektsiyaga erishish yoki uni saqlab qolish qobiliyatingizga hech narsa bo'lmaydi. Agar siz ko'p masturbatsiya qilishingiz o'zingizni yoki atrofdagi odamlarning odatiy kundalik tartibiga ta'sir qilayotganini sezsangiz, siz o'zingiz ishongan voyaga yetgan odam bilan bu haqda maslahatlashing. Ammo masturbatsiya kuniga necha marta bo'lishdan qat'iy nazar odatda muammo tug'dirmaydi va jinsiy his tuyg'ularini ifodalashning jismoniy xavfsiz usullaridan biri hisoblanadi. Sendan zo'ri yo'q, jonim. Okey, bolalar, ko'rishguncha xayr. Kanalga obuna bo'ling va amaze.org saytiga tashrif buyurishni unutmang.